Shogirdku, bari ko'tini kuydirar. Mustafa, Jo'rabek, qayerdan o'rlas? Qalaysan? Kechagi Eron chanavancha son boshdan to'la qilib laseticha oling. Qara buni, qanayligini. Zo'rmi? O, usta bu bir de avansga muncha mojun bermaydi-ku. Kreditga oldim Jo'rabek, kreditga. Usta bu. O, usta bu. Uni olganga olibsiz, oxir uni yuv yumaymizmi bir? Ha, yuvish kerak ha buni. Ha, bir yuvaylik oxir. Mayli. Yangi mashina bari yuvish kerak. O'tir, ketdik, yuvamiz. Jo'rabek, mashina yuvasan? Mana endi ana beri yuvasan. Mashina yuvamiz, давай. Yo. Qaytar, qaytar, qaytar. Voy, бля. Zaifat qillasda yani uyga Ha, Mashina Jo'rabek, yuvaylik. ha. Muazzizga bunaqa yuvishni aytganim yo'qki, man skidishni aytdim man oxi. Jo'rabek, o'zing yuvaylik deding, mana yuvsang, yuvamiz. Sizni hayolingiz boshqa narsaga ketgan. Buni aytdim man, buni. Yuv tez tez chaqqanda, yuv Jo'rabek, давай, yuv. Yuvamiz deysan, ana, yuv. Chaqqon chaqqonmi? Qara, chala bo'lib ketmasin. Zaifat qildi bu usta, man bunga bir yuvaylik desam, qurumsoq past yetirib bera, bu kelgan mashina uyda yotibdi. Qaysi, uyda qo'lga ham ketdi. Usta, mashina yuvamiz desam, siz ayol bunaqa yuvishga ketibdi. Eshimizdan mana bir sharpani etib aylantirib keling. Aytaman Jo'rabek, aytaman. Yaxshi, yaxshilab aytaman. Ertaga shaharchaga shunday boramiz. Chikichga shunday aylanib, shunday Zerda narsa chalib eshitganmiz. Qo'ying. Erta boramiz Jo'rabek, ertaga borsan, zakonni qilib shunday zancha qilib atdi. Ertaga boramiz, shaharchaga aylanib kelamiz. Zerda narsa chalib ko'rsataman Tamam, erta. usta bu. Artilli. Erta olib ish qilish kerak. Давай Jo'rabek. Ketdik. Bugun kechib, bugun uxlaymiz uyga borib. Erta masalan o'zim shaharga jo'natib kelaman. Ketdik. Ketdik, давай. O'tir.